Quyidagi jangchilarning qaysi biri UFC chempioni? A. Bobur Mansurov, B. Timur Alixonov. Timur Alixonov. Mana endi senga, tushundingmi? To'ppa-to'g'ri. Marhamat. Xiva! Qarang, 8 qo'shamiz 7, 12 bo'ladimi yo 12 bo'ladimi? 8 qo'sam 7. 13 bo'ladi. Bu yo'g'iga to'g'ri qazanganday bo'ldim. Bosamot! Rajlasni! To'ppa-to'g'ri. Marhamat. Qanaqasiga 13 bo'ladi, hisoblang. 8 ga 7 qo'shdi. 15 bo'ladi. Sog' bo'ling. Qiziqarli savol beramiz, to'g'ri javob esa sog'a bor Ustelekomdan. Sizni videoga olyapmiz, rozisiz. Qarang, qayerda o'qiganman deysiz? Sport kollej. Xo'sh, qarang. Kubning nechta burchagi bo'ladi? Mana? Kubning nechta burchagi bo'ladi? 4 ta. Ma'no qani? Oq balki qora bo'lib chiqib, qora oq bo'lib chiqsa-chi? To'ppa-to'g'ri. Marhamat. 10.90 ga qo'ng'iroq qiling va navbatsiz internetga ulaning. Ustelekom. Sever so'zini tarjima qilib bering. Sever? Bilmasang. Ha, bilmadim degin. Bilmasang nima qilib ishlamaysan, dralar yuribsan. Nima so'zi? Sever. Ruscha sever so'zini o'zbekchaga tarjima qilib bering. Variantlar: janub, g'arb, shimol, sharq. Qaysi biri? Mayli, janub. Joningdan. To'g'ri. Amerikada internet tarmoqlari qachon paydo bo'lgan? A 1840-yil, B 1860-yil. 1860-yil. Mani kechirlar, jigarlarim. To'g'ri. Marhamat, Ustelekomdan sizga. Sog' bo'ling. Mana shu javob uchun like bosib, podpiska uramiz. Bitta qisqaqli savol beramiz. Savolimizga to'g'ri javob bersangiz, Ustelekomdan ajoyib sovg'amiz bor. Sizni videoga olamiz. Rozimisiz? 1 litr necha metrga teng? A 100 metr, B 1000 metr. 1 litr, litr metrga teng emas-ku? Nimaga teng? Вот это поворот. Литр? Метр нима? Километрга тең. Йоқ. Нимага тең? Сиз саволингизни қайтаранг. 1 литр неча метрга тең? А, 100 метр, Б, 1000 метр. Метр литрга тең эмес. Хоп, нимага тең? Килога тең. Метрга тең эмес ки, килога тең. Мак. Мак. Макарон, макарон.